Assalomu alaykum hammaga. Biza navbatdagi ko'mak qiladigan xonadonimizga keldik. Bu xonadonimiz Xiva Ildimzorda ekan. Bu xonadonimizga новый ketgan bo'lsa, hamma vajlarni o'zlarimiz bilan olib keldik. Yana ortib qolgan vajlarni, xudo xohlasa, qaytarib oldik. Bu xonadonimizga 7 yera batareya qo'yildi, bir тёплый пол liq ne qo'yildi, 8 точка или котёл bilan 10 точка bo'ldi. Bu xonadonimiz Tutzor ko'chasi 90 93 uyga keldik. Bu xonadonimiz 10 kun oldin murojaat etdi. Xudo xohlasa, bugun bitirib topshirdi. Bu xonadonimizga endi shiddati bilan zamonaviy batareyalarni qo'yib, damir sistemadan qo'ldan kelgancha аккуратно etib bitirib berdik. Bu xonadonimizda har bir batareyasına краник qo'yib berdik. Endi olinadi или orqasini малярка etganda, boshqani etganda batareyalarni oladilar, малярка etib yana joyini ildirib qo'yaveradilar. Kime shuningdek отопление li xizmatlari, boshqa turdagi xizmatlar kerak bo'lsa, videolarga bog'lansangizlar, лайк bilan подписка laringizni ayamasangizlar, inshaalloh bilan chiroyli etib отопления larni sizlarga ko'rsatib boraveramiz yana. Bu xonadonimizda inshaalloh bilan batareyalarni, ya zamonaviy batareyalarni qo'yib, har birsini 75 ming so'mlik batareya qo'ydik yana. Bunda yana тёплый пол degan, aytamiz degan namiz yana. Shunda buni qo'ldan kelgancha аккуратно ishlaganmiz. Endi u nelarni biza buzmadik, o'zi avvaldan buzilgan. Ishlatib buni qo'ldan kelgancha ishladik. Bu yaqinda meni zallari bor, zalini ham qo'yilgan batareya. Shu videoni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, лайк bilan подписка laringizni ayamasangizlar, qo'ldan kelgancha ishlab, аккуратно etib chiqarib beraveramiz. Yana dalizan ham qo'yilgan bir batareyasi. Shu batareyasi o'zida boradi, uyning egasini o'zida. Bizadan yana котёл lar ketdi, и boshqa hamma narsa o'zlarimizdan ketdi yana. Yana shunda tabiiyda котёл imiz ham тепло шават. O'zlarimiz ishlab chiqarib turgan котёл 91 dan 425 83 87 telefon nomerlarimiz. Shular bilan bu uydagi ishlarimiz ham o'z yakuniga yetdi, xudo xohlasa. Keyingi videolarimiz Bag'at tumanida bo'ladi и bizani hamma rayonlarda bolalarimiz bor, hamma tumanlarda bolalarimiz bor и Qoraqalpog'iston Respublikasidan xizmat ko'rsatamiz, bu yoqdan bolalarimiz bor. Shuni bilan biz hozir uyni egasini gaplashsak edim. Uyni egasi erkak maydonda bo'lgani aka. Aytgan. Hammasi нормальный qizdimi? Sizni videoga olaymi, olmayman? Olavering, ne nishatadi u boy bo'y. Yana baq yana, ishlayapman. Uyni egasi. Tushunaman hammasini. Hay, Assalomu alaykum. Hurmatli ota-onalar, zamonaviy mayda ko'mirlar bilan, o'zimizni O'zbekistonimizda chiqqan ko'mirlar bilan yanadigan ina batareyalarni, котёл ni qo'yib, zo'tib berdilar bir hafta davomida. Million rahmat ishchilarine. Ajoyib namozxon bolalar. Batareyalar ham, navani torbalar ham bizani dilda aytganda экономный, emdalli suv ham hali hech narsa, 50 litr suv bor ekan, bir qism poyani yoqdilar, guvva qizdi. Hech yerida bir shikastli narsalarni ko'rganimiz yo'q. Esa epga 15 minutda kurs bo'ldi. Etgan ishimiz ma'qulmi? Ma'qul, rahmat, davlatlaringiz bo'lg'ay, xudoyim. Xudo xohlasa, Sog' insha omon bo'linglar. Отопление ga bir yilgacha garantiya, но kamisi bo'lsa, bemalol murojaat etaverasiz. Yaxshi, rahmat. Yana hamyurtlar ko'rib tursalar, Turamiz emdalli. Necha bola odam kelib ketdi ko'chamizda. Endi shu kafolatini kamerada berganimiz sababi, shu kamerani man internetda tashlayman. Shu internetda tashlaganimdan boshlab hisoblab ketilaveradi. Shavatli kursdoshlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Esa boraveramizda o'tirsalar. Bo'ldi, bo'ldi. Salomat bo'ling. Yaxshi. Yaxshi.